Sanda ham bo'lganmi? Xato qilasan. Xato qilganingni sal kechroq bilasan. Tushunasan, aybingga iqror bo'lasan, no foydasi yo'qligini hammadan ham ko'ra yaxshiroq bilasan. Bir xilga odamlar bor-da, xato ketidan xato, xatoligini ham tushunmaydi, yashasa bo'ldi zato. 1000 marta yeb qo'ysa ham cho'ta balo ham urmaydi. Nimagadir san bir xato qilsang, даже kechiradigan ham kechirmaydi. Sevgidan battar ishon yondirib yuboradi konkretni. Boshqacha edingiz-u, boshqacha bo'lib qoldingiz-da o'sha momentda. Qorin och, ishtaha yo'q, na ujin, na obedda. Poxuy tushunmaganlar yozsin, xuyna deb kommentda. Ne, seriozno. Kam xato qiladiganlar tushunadi. Ichingda qanaqadir bir og'ir tosh turadi. U toshni na polvon, na Gerakl ko'taradi. Uni ustiga shuncha yil asrab kelgan vijdoning o'zingni itaradi. Hammasi xuyna, vроде ha bo'pti, xo'p, poxuy yashavermaysanmi? Yashagandan ko'ra o'sha momentda o'lib qolmaysanmi? U dalda bermaydi. Hammaga poxuy, birov bilmaydi. Eskilar aytganidek hech o'sha payt yer yorilmaydi. Mayli, ko'ngil cho'ktirmaylar. Har bir ishda hikmat bor. Bir sinovdan o'ta olmadingmi? Hali daxuya sinov bor. Asosiysi bo'lgan ishdan xulosasiz qolma. Qanaqa xato qilding? Qayta bunaqa bo'lma.